uyimizni santexnika ishdan tugatib qo'yganmiz. Juda mumkin chiqayotgan bino. 3-etaj mansard. Bu yerda qo'shimcha binosi bor. Sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kirishda to'g'rida sanuzelimiz bor. Bu mehmonxona. Spalni. Karavotdan olib ketganmiz. Radiator qo'yib berganmiz ikki tomonga. Xo'sh. Birinchi tomonimiz ustakilar pechka qo'yib beribdi. To'g'ri tashlashga ahamiyat beramiz. Istashgan tayda qolib ketsa ham mehr beradigan. Ko'p bo'lsin eng yaxshi stechka mana shu qo'lda qo'yiladigan an'anaviy stechka. Issiqlikni yaxshi chiqaradi. Bu yerda cho'pli pol xonani isitish uchun qilinmagan, komfort uchun qilingan. Radiatorlarimiz bor. Xonani isitish uchun bu radiatorlarimiz xizmat qiladi. Cho'pli pol faqat komfort uchun xizmat qiladi. Xo'sh, bu yerda ham spalnimiz bor. Karavotlarni tayyor qo'ygan. Ko'rishni mumkin. Idealni qilib tashlagan hammasi. Xo'sh. Radiatorlar qo'yib berganmiz, kollektorda. Bittasi radiatorga, bittasi cho'pli polga taqlab berganmiz, akkuratni qilib mehr berganmiz ishga. Xo'sh, oshxonaga o'tadigan bo'lsak, oshxonamizda ham shunaqa ishlar bo'lgan. Oxirgi tomon mebel bo'ladi, o'sha joyga cho'pli pol qilmaganmiz. Kanalizatsiyalar shumkada hammasi. Radiator qo'yib berganmiz ikkita. Ikkinchi, uchinchi qavat faqat radiator bo'lgan, faqat birinchi qavatga cho'pli pol qilib berganmiz.